Yo bolalar, hammaga salom, sizlar bilan men Xarnamir Islomray va Amichi bilan birga biz yangi challenge'damiz bolalar, bizlar bilan Shukrona ham bor. Man sekundiga 22 ga qilib qo'ygan o'sha. Bolalar, bugungi challenge juda ham zo'r bo'ladi. Shukrona, man va Amirchi o'ynayapmiz, uchalamiz. Man Shukrona, boshqa obunachimiz yo'q. Короче, bolalar, o'yinimiz juda ham qiziqarli. O'yinimiz boshlamasdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar bolalar. Har doim biz yaqinda 10 mingta obunachi bo'lamiz. Hozir 8,5 mingta obunachimiz. 10 mingta obunachiga streamlarni bosib, har safar Robuxli streamlar qilishni boshlaymiz. Короче, o'yinni men o'yin davomida tushuntirib o'taman. Har doim juda ham zo'r o'yinlardan bittasi. Biz anaqa power, ya'ni kuchlarimizni kuchaytirib turib, biza nima o'yin qotyaptimi? Ayo, pulim yo'q ekan. Ha, короче, pul yig'amiz. Mana bunaqa qo'limda apparat bor, tappa apparat. Mana shu tappa apparat bilan birgalikda biz mana shunaqa lavalarni eritishimiz kerak. Nima? Lavalarni eritishimiz kerak. 3 million. 3 million? Qayerdan olib keldi Shukrona? Evet, qizlarga mumkin, qizlarga bolalar, qizlarga izzatni bilish kerak bolalar. Qizlarga albatta mumkin. Biz hozir maksimum pulimizga mana buni kuchaytirishimiz kerak oldin. Buni kuchaytirib turib, yiqqan pulga nima anaqa? Тупой ты. Man 3 million olganim yo'q, anunda bor, Shukronda bor. Bilmadim, qayerdandir olibdi-da. Kapuchino kuchaytiribdi. Kerak, speedni kuchaytirsalar, kerini kuchaytirsalar, biz hozir ko'proq powerni kuchaytirishimiz kerak, ya'ni Dragon Canelo turibdi. Dragon Canelo bo'lgani bilan sekundiga kam beradi. Mana, buni ha, buni qara, buni qara, buni qara. Eritishini qara. Men uzoqqa ketibman. Hozir bola shunaqa qilib eritamiz. Biz hozir eng мусор area damiz, common area, area degani hudud degani bolalar. Eng мусор hududdamiz biz. Mana nima? Mana nima? 45 dollar ekan. 45 dollar. Yo'q, yo'q, bo'lmaydi. 45 dollar bizga qimmat kerak, вообще qimmat kerak. 300, 400, 500 dollarlar bo'lsa, вообще zo'r bo'lardi lekin. Menda bor menda. Nima? Shunday, men ashula yuribman. Sen qayerdasan? Shukrona qara. Ye, qanaqasiga? Divine bro, Breno spam bo'ldi. Qanaqadir Divine. Dragon turibdi, boraman shunday. Dragonga borguncha men hali qanaqadir zo'r bilan topib ketaman. Dollar 75 dollar, Frigo Camel 3 2 sekundda tugadi. Unda kalan yuribdi. Sen kuching qancha kuching? 225 dollarga bor ekan. Mana shu olaman. Ulguraman bolalar. Ulguramanmi yo'qmi? Kommentariyaga yozinglar. Hozir videoni pauzaga ham kommentariya yozinglar. Ulguramanmi yo'qmi? Yo'q. Ulguramanmi yo'qmi? Yo'q, ulgurmadim. Bunga ham ulgurmayman. Хотя mana shunga ulguray. Mana shunga. Sen qachon borasan u Dragon Caneloga? Тупо yo'q bo'lib ketadi-ku. Ammo Yo'q bo'ldimi уже? Voy тупой. Hozir bo'ldi, mana shuni oldim. Oy, yaxshi. Oldi, 400 dollar. Mana buni oldim. Yo'qot, apparatni qo'lingdan ol. Apparatni yo'qotinglar, apparatni. Tappa apparatni yo'qotinglar. Hech chiqib kelaverar ekan bu. Celestial Brainrot spam bo'ldi. Celestial. Eng oxirgi zonada u. Nega u? Man 454 gold tipi tipi takon olib ketyapti. Avval 400 dollar chiqmadi. Reverse ham bo'lar ekan har doimgidek. Reverse reset your power but will keep brainrots. Ha, bizani kuchimizni yo'q qilib yuborar ekan qilgan reverse'imiz. Mayli, hech qisi yo'q. Mana shu yerga qo'yamiz, buni ham kuchaytiramiz keyin. Buni ham hozir kuchaytiramiz. Yaxshi. Qolgan puliga mana kuchaytiramiz. Birka? Yo'q, birka olding ukam. Dahshatsan. Odam kim? Sakrayotgan. Man sakrab yubordim. Sotamiz, brainrot kerak emas, bizga 2 dollarlik umuman kerak emas bizga. Demak, biza kuchimizni kuchaytiramiz. Yaxshi. Pulimiz yo'q emas ekan. Endi reverse yana bos. Ye, nima qotyapti? Ye, nimalar bo'lib ketyapti bu yerda? 30 ta kerak, 30 ta 3. 30 ta bo'ldi. Endi 40 ta kerak. X ni bosamiz. 4. Ha, 40 ta bo'ldi. Endi 50 ta kerak. 50 ta qilamiz. 50 ta bo'ldi. Endi buni kuchaytiramiz. Qancha endi range katta edi bizada. Keyin puli ham нормальный beradigan bo'ldi. Hozir ko'ramiz qancha berar ekan. Yaxshi. Ajoyib. Kuchaytiramiz дальше. Buni ham kuchaytiramiz. Sekund qoldi. 10 sekund? Nimaga 10 sekund qoldi? Bir kema. Birka olishing ham Ye. Yo'q bo'lib ketdimi? Mana shunday. 60 ta kerak, 60, 60 ta, 60 ta ko'paytiramiz. 60 ta oldik. Yaxshi, 70 ta qilishimiz kerak. Qancha kerak? 13 million, 13 million kerak. Easy bolalar, easy yig'adi. 13 millionni easy yig'amiz. Ketdi, короче. 13 millionga kuchaytiramiz. Oppa, yaxshi. Oy, 80 da, keyingisi 80 da уже. Endi bularni olamiz yana. Buni ham olamiz, buni kuchaytiramiz. Maksimum. Yaxshi. Oy oy oy, zo'r beryapti. Mana u ham. Yaxshi. Endi biz hamma pulni yig'ib turib, maksimum o'zlarimizni kuchimizni kuchaytirishimiz kerak, chunki oxiridan Celestial Brain olib kelishimiz kerak. Mana uni kuchaytiramiz. Nima kulyapsan sen? Jirtayman hozir. Yirtaman seni. Mana kuchaytiramiz, 5 millionga buni olamiz. Endi mana uni kuchaytiramiz. Yaxshi. Keyingi level 80 ekan. Oy oy oy. Sekundiga qancha beradi bilasanmi? 1 dollar kelsang ko'rasan ukam. Qancha berayotganini sekundiga. Kelsang ko'rasan. Sen birini topib kelyapsanmi? Man hozir 25 millionlik manoni olyapman. Yo'q, yo'q. Nima? Char demishtaningga kayf qil ekan. Sen bir мусор birini topib kelaman deguncha men taqsil birini topib qo'ydim. Mana kuchaytiramiz. Oy, блядь, mana lavani eritishni qara, lavani. Oy oy oy, bola, men hozir oxiriga boraman. Давай, bola, давай. Oy, men qanaqa birini topib kelibdi? Kim? 96 k. Kim? Bilmadim. Mana qaranglar, eritishini qaranglar, eritishini. Oy oy oy, eritishimni qaranglar mana. Bola, mana clear all degan tugmani bosdida, mana shu zonani hamma narsani tozalab yuboradi, lekin unga bizaga bir Robux kerak, 300 ta. Bunaqa Robuxim yo'q demadi. Divine birini tutman bu, Divine. Ana nima qilyapti osmonga qarab? Siyib turganga o'xshayapti. Mana Dragon Canela siyib turibdi. Ha, bu Dragon Canela olmoqchi. Shukrona ko'pi. Aa. Dragon Canela olmoqchi. Sen olsan. Kim birinchi oladi? Kim birinchi? Qancha berasiz sekundiga? Ha, bir kaku, xunaku. Ikki kala bor mana bu yerda. İki kere var ya. Ikki kani olmaymanmi? Mutasabi. Mutatsiya, ya'ni 1,5 ka. Uzr. Mana bu yerda olsamchi, mana bu yerdan. Bora olamanmi shu yerga? Yok. Nima? Bolalar, bora olamanmi yo'qmi? Kommentariyga yozib qoldiringlar, Amirchi yo'q deyapti. Yixi, buncha, Tumansa. buncha. Agar shuni olsam bor, ukam, sen hayotda yetolmaysan mani. Ye, yo'q bo'lib ketdi. Sekundiga qancha beradi bular o'zi? Celestial Brainlar spam bo'libdi zonada. Qachon biz boramiz yerga? Bola, hammasini ertaman bularni, hammasini ertaman. Dragon Camelo. Hammasini ertamiz bular. O'zi atayin bor-ku, shu boshida emas, mana shu oxirlarga qo'yib qo'yishadi, bilasizlarmi? 230 263 milliardda bor mana uni. Yok bunun neredeyse 2 milyon var mı? Eh, sekunda 263 milliard ishlaydi. Max sekundiga ishlaydi ekan. 30 milyon. Ya'ni qancha ishlaydi? Hadi tanrı. Aytchi. Çetir vereyim. Oh, бля, zam kuchayib ketdi. 6 kala bor ekan mana bu yerda. 8 kala topdim. Trallalito yo'q. 6 kala Odin Dindon. Ole, ole, mana shu Odin Dindonni ole. 16 kalik Saturnitda. Ulguramanmi, bola? Ulgurmasam kerak, 1 minut hozir yo'q bo'lib ketadi. Давай, erit buni, erit. Odin Dindon shuncha problemami? Erit, erit. Ole, ole, давай, давай, пожалуйста. Oy, oldim. 6 kalik Odin Dindon oldim. Odin Dindon oldik. Endi Saturnitni olmoqchiman, Saturnitni. Iltimos, Saturnitni ulguray хотя бы. Oy, bolalar, Madung spam bo'ldi. Hacker Garaman Madung 36 k beradi sekundiga. Olaman buni, aniq olaman. Oy, oldim. Bo'ldi, bola. Ikkita dahshidan oldim. Yo'q, urmoqchimisan? Yirtaman to'g'ri, yonimda o'tirsang. O'rnimdan turamandan keyin bir uraman shapatni dahshatidan. Bola, Tezlikten babu. Nima? Tezlik? Ha, tezlikni kuchaytirishim kerak. Mani tezligim 30. Mani tezligim 30. Mana bu yerda kayf qilib yuraman-da bor-ku, bolalar. Сразу eritadi sekundiga. Mana bu yerga вообще mana xohlagan joyimga eritaman. Qo'limdagi tap apparat zo'rda, bolalar, qaranglar, tap apparat, nasos. Oy, yaxshi. 6 ga olib keldik. 6 ga emas, bu yerga madunni qo'yamiz. 6 ga esa mana bu yerga qo'yamiz. Yo'q, buni bu yerga qo'yaylik. Yaxshi. Mana sekundiga qancha? Qancha pulim bor deb o'ylaysan? 7 milliard. Oy oy oy. Oy oy oy. Sekundiga qancha beryapti? Sekundiga qancha berayotgan ko'rdingmi? Oy, sekundiga 5 milliard. Yesterdi. 1 milliard. Bo'ldi, reverse qilamiz, bolalar. Reverse 90 da ekan, keyingi reverse 90 da. 90 ham qo'yardik, 90 ham qo'yardik. 6 million? 6 million o'ynaku. Hozir biza maksimum tezlikni kuchaytiramiz. Endi mana kuchaytiramiz. Qancha bo'ldi? 103 bo'ldi. Yana bitta reverse qila olaman. Oy, yana bitta reverse qildi. Endichi. Oy, endi qancha kerak bizga hozir? Bizga 110 kerak, 110. 110 qilishimiz kerak. Hamma pullarni yig'amiz. 47 milliardim bor. 47 milliard. Voy billahi, mana 1 million qildi. Men 10 million. Man только reverse qilyapman. Dahshatidan bor. 10 million sekund. Bormi? Yep, yana bitta reverse 35 milliard kerak. 35 milliard. Voy billahi. Manda 61 milliard bor lekin. 61 milliard. Ye, buni kuchaytirib. Oppa! Oy, yana kuchaytirdim. Вообще dahshat bo'ldi. Buni kuchaytiramiz. Deganiga buni kuchaytiramiz. Yaxshi. Speedni ham zo'r qo'y. E, bu nima yo'q bo'lmayapti? E, mana yo'q bo'lmayapti. Ha, bu bo'ldi. Tushga oldim. 2K. O'yna-ku ukam. Manda 27 milliard bor. Mana kuchaytiramiz. Oy, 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 sekundiga qancha? 4 milliard beribdi. Mana kuchaytiramiz. Yaxshi, bundan kuchaytirdik. Mana kuchaytiramiz. Qancha beradi sekundiga? Почти 1 milliard. Почти 1 milliard beradi sekundiga. Oy, 1,5 milliard. Men sekundiga 5 milliard topyapti pulim. Bo'ldi, hozir pul yig'sin bu. Bo'ldi, pul yig'amiz. Mana bu yerdan qimmat ani olishimiz kerak, tappa apparat olishimiz kerak. 2,5 milliard, 15 milliard, 250 milliard kerak bizga. Tappa apparat uchun. 15 milliardlik topib turamiz, mayli, buncha 15 milliardlik topib turamiz. Endi bu yerga mana qolganiga mana kuchaytiramiz. Bo'ldi, 100 kerak ham kuchaytirish 100 million, 5 milliard, 1 trillion. Bo'ldi, tappa apparat. Yig'ib, uni qaranglar. Yomon kelasan. Nima qilyapti? Sani san. Qanasan? Easy boraman yoningga. Qizilda? Qani? Ko'rinmayapsan. Qayerdasan? Qizilda? Hammasi qizil-ku bularni. Oppa, mana qizilga keldim men. Dragon kanalni ko'tarayotgansanmi? Uraman ostani. Ura, 10 million beramiz. Sekund emas, sekund qancha beradi qarang. Tepamda, boshim tepasida turibdi. 1 million. 6 milliard, тупой. Sen bu yoqqa o'tolmaysan ukam. Men easy o'taman bu yoqqa, easy. Ko'rdingmi? Hozir ham o din din dun mutatsiyalar bor ekan. Shuni ham juda ham sekin anaqa qilyapti bor-ku. Ertayapti bu. 15 kalik bor, mana bu yerda 15 kalik olamiz. Qani tezroq 9 kalik. 15 ga olsammikan? 16 ga bilan 15 ga bor. 17 million. 6 million. Mana qancha ekan to'g'rimizdagi? Bo'pti, короче, olamiz. Tunksitosni olamiz. Endi olamiz hozir lavakka 16 k bu ham 16 k dahshat-ku bo'ldi. Sekundiga 16 k bersa. Buni ham oldik. Endi qaysini? Ana unda 8 ga trallitos. Endi keyin narigilarchi. Ana 10 10 10 10 kami? Biza mana olishimiz kerak. E, bu qancha? 4 ekan bu. 16 k kerak bizga, 16 k mana. Saturnitda bo'lib qolmaydi o'zi? Yo'q, bo'lib qolmas ekan. Bo'ldi, olamiz. Saturnitdan olamiz. Bo'l, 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 bo'l. Divine Brainrot mana. Divine, Divine. 6 k, 6 k. Yana qimmatroq. Yana qanaqa spam bo'ladi hozir? Mana bu yerda 12 k spam bo'ldi. Buni ham oldim. Bo'ldi. 4 ta dahshat bir oldim bor-ku. Qochdi zonaga bo'ldi. Zonaga qochdi, zonaga. Amirchik bo'ldi. Bugungi challenge'da men yutdim bo'ldi, короче. Yo'q. Ha, sen yutasanmi? Qanaqa? Qanaqa qilib? Kuchaytirsam yutaman? Kuchaytirsangiz qanaqa qilib yutasan? Ukam kuchaytirsang, man sen kuchaytirsang men ham kuchaytiraman. Keyin men ham lekin men kuchaytiraman. Sen kuchaytirmasang men kuchaytiraman. Mana joylashtiramiz. Buni buni ham qo'yamiz. Bo'ldi. Dahshat. Oy, pulimni aytaymi senga pulim? 1 trillion, 1 trillion pulim bor. Sekundiga necha milliard beradi bo'lib qolsa hozir aytsam. 200 million bo'lmaydi-ku. Nima qilyapsan bu yerda? Kuchaytirib beraymi? Ber. 2 ga 10 million. Mayli ukam, 1 trillionga kuchaytirib beraymi 1 trillionga? 10 million qilaymi? Qancha qilib beray? Yetadi. Тупой, dahku bu. Ol. Ye, shukr qilishingga. Shukr qilishingga ukam, ye. Men qilib bermasam hech kim qilib bermas edi senga uni. 200 million ku. Qani? 3 million ku bu. 200 million bu. 200 million bu. Man sani bazang, ha? Adashib boshqa birov bazasiga borib qolibman. Man kuchaytirayman. Kuchaytiraman maksimum. Hoppa, yaxshi. 31 milliard beradi sekundiga, 31 milliard. San mana bazani kel. 1 billion beradi. Oy, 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 1,5 trillionga ko'tarildim yana, 1,5 trillionga. Yang mana bazam. Hozir to'xtab tur. Mana shu yerda, mana shu desam, qancha beradi sekundga? 2 trillionga ko'tarilganman. 17 billion bo'lmaydi-ku, kam-ku. 31 million beradi. Mana ko'taramiz. Yaxshi. Emas degan 200 milliard beradi, 200 milliard. Nima ket? Тупой misan? 239 milliard beradi, 239. Nima? Qanaqa yutasan? Qanisan? Qanisan bit? Ha, san zoning u yoqdami? Тупой kometani zonasi san 400 million mana turibdi boshingda. Boshingda turibdi ana 400 million, mana 239 milliard. Мошенник, aldamoqchi bo'libdi. Kim aldi? 9 trillion pulim bor desang ishonasanmi? 9 trillion pulim bor. Ishlatib yubordim, bo'ldi. 9 trillion. Nima? Watershopga kiramiz. 10 trillion ekan endi. 10 trillion kerak bizga. 5x listdan tappa apparat. 500 trillion tappa apparat. 10 trillion kerak bizga, 10 trillion. Tezroq 10 trillion yo'qolamanmi, yo'qmi? Ey, Dragon kanallar мусор ku. 10 million beradi sekund. Qanaqa 10 million beradi? Kuchaytirsang, любой предмет beradi 10 millionda. Mana 10 trillion, 10 trillion pulim bor. Tappa apparat oldim. 10 10 tappa apparat qaranglar bo'lib. Oy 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 oy. Aytku. Shukrona Bazasini ko'ring. Qanaqa yutadi Shukrona? Qarang, qarang bazasini. To'xtab turdi. Mana kuchaytiraman. 45 manga trillion kerak. Juda ham ko'p trillionlarim kerak. Trillionlarni yig'aylik tezroq. Yurasan. Qanaqa yutadi u? Тупой kalla. 8 trillion beradi sekund. Mana bu yerdan tezlikni kuchaytirishim kerak hozir. 1 trillionga buni kuchaytiraman. 8 trillion bor ekan. Qani? Nima, qarang. 6 millionga, тупой. Yutqizmadi. Qanaqa yutadi? Man yutaman, man. Man yutaman. Sekundga qanaqa qancha beryapti mana. Endi buni kuchaytiramiz. Bo'ldi. Ketdi bolalar. Oy oy oy, buni qaranglar. Mayli bu yerda, mayli bu ikkida bolalar. Ketishimni qaranglar. Yirtib tashlayman, hamma joyda yirtib, yirtib. Hech nima to'xtatolmaydi mani. Oy oy oy. Oy oy oy. Elchini qaranglar buni. Qizil zonani ham o'tib oldim o'zi. Ko'k zonadan ham easy o'taman. Давай. Ye, ko'k zona qiyin ekan-ku. Tez, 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 tez. Nariga ko'k zonaga o'tib вообще qimmat olib kelaman bor-ku. Ketdim men o'zi вообще qimmat olib kelaman. Bo'ldi, ana bu yerda 6 7 bor. Mutatsiyali o'zi ham, mutatsiyali. Voy voy. Golden. Easy. Eh, бля, buncha qiyin. Nima olaylik? Madonna. Madun bor. 18 ga. Ha, 24 ga berar ekanman lavakka. Neden ekan bu? Ey, buni kuchaytirsang дохуя beradi ekan. Man 16 gani ham olamiz. Menda 1 trillion bor. Yo'q, ukam, siz dahshat, siz eplab bo'lmaydi ukam. Sizdan zo'ri yo'q ukam. Eng zo'ri siz. Man 10 galik olamiz yana. Dahshat brendlardan oldim. Endi qaytamiz. Tur yo'qol yerda, man yutmoqchiman. Bugungi challenge'da man yutaman, короче, bugungi challenge'da. Bo'lmaydi. Urganing bilan man san yo'qol bu yerda. Zigzag qilib keldik-ku hamma joy, zigzag qilib, zigzag. Ana hamma yerni eritaveraman, hamma joyda eritib tashlayman. Bermayman hech nima. Man qo'yamiz. Hozir to'xtab tur. Hozir 33 trillionim bor, 40 trillionim bor. Qara, qara ostida turaman. To'xta hozir mana shu turay. Man qara, mana qara. Lavak. Qancha beradi sekundiga? 114 milliard lavakam. Endi buni qara, buni qara. Man qancha aytdim? Qara, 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 qara. Qancha? 106 million. 106 milliard. 1 trillion bormi? Kimmi? Kimmi? Manimi? Yo'q. Kimni 1 trillioni bor? Menda 1 trillion bor. Menda 1 trillion bor. Dadasini qarang uni. Ey, тупой, mani tepamni qara, mani tepamni. Ey, тупой, mani tepamni. Nima qilay buni? Nima qilay? Nima qilay buni? Kuchaytirib beraymi? 25 trillionga ushlatirib beraymi? 25 trillionga. Chiqishlar. Qochi. Bu yoqqa ushlatirib beraman, qara. Qara. Qancha qilib beray? Qancha qilib beray? Man senga endi подарка. Ma 15 million beradimi? 15 million. Kerak emas senga 15 million. Hı? 1,5 trillionim bor mani ekan sekundiga 1,5 trillion. Uncha turadi. Короче, bolalar Amit zonasini ko'rib keladi bitta. Qani qancha bo'libdi ekan? Saturnlar bor ekan, Saturn. Qani 31 million bo'libdi-ku mana. 32 million ishlayotgan sekundiga. Buni ham men berdim bilyapti bolalar. Короче, bolalar, bugungi challengeda men g'alaba qozonganim aniq bo'ldi. Yoki boshqa Shukrona qani, Shukrona ko'rak 1 million bor ekan sekundiga. Bu bola Shukrona g'alaba qozondi hisoblayman, chunki qiz bolalar g'alaba qozonadi. Bolalar, короче, o'zinglar aniqlanglar, bugun kim g'alaba qozondi, Amirchik, man yoki Shukrona. Ko'ramiz, kommentariyga eng ko'p nomi ismi yozilgan bola o'sha g'alaba qozonadi. Keyin bolalar menga do'st tashlasanglar, man sizlar har bitta videoda 5 ta random do'st qo'yaman. Faqat bitta sharti bor, obuna bo'lish kerak bolalar. Yaqinda 10 mingta bo'lamiz. Hammaga ko'rishguncha xayr.